Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi videomiz sizlar so'ragan barcha texnikalar bor. Traktor, gruzovoy mashina, motoblok, yana boshqa texnikalar ham bor. Videoni oxiriga qadar ko'ringizlar. Video yoqsa like bosishni unutmangizlar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringizlar. Do'stlar, texnikalarni sotmoqchi bo'lsangiz, opsiyada Telegram manzilimiz bor. Bemalol o'tib yuborishlaringiz mumkin. Qani do'stlar, videoni ko'ramiz. Aziz do'stlar, boshlanishiga puluk sotiladi, surishni 2 korpusli obunachilarimiz tarafidan yuborilgan. Holat yaxshi deyapti, narxi 3000 so'm, ya'ni arzonam bo'ladi. Murojaat uchun telefon nomerlar ekranizda, shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Tajbaz kanalidan salom deb qo'ying. Manzil: Kalxazobod. Traktor MTZ82 so'ragan obunachilarimizga marhamat. Ishlab chiqarilgan yili yozilmagan aziz do'stlar. Traktor holati yaxshi, narxi 120 000 so'mni aytilish. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali olishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar ekranizda. Manzil: Istaravshan. Xo'p aziz do'stlar, navbatdagi texnika press-podborshik so'raganlarga marhamat. Ishlab chiqarilgan yilni yozmagan. Holat yaxshi deyapti, hamma tarafi 100%. Murojaat uchun telefon nomerlar ekranizda, shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil: Istaravshan. Aziz do'stlar, navbatdagi press-ib surishni sotiladi. Holati yaxshi, balonlar ham yaxshi deyapti. Narxi 5000 so'mni aytilish. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun ekranizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil: Tursunzoda. Traktor T28 so'ragan akalarimizga marhamat. Traktor holati yaxshi, pluk tilichkasi ham bor ekan. Narxi 16 000 so'mni aytilish. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar ekranizda. Manzil: Xo'jand. Aziz do'stlar, kanalimizni qo'llab-quvvatlab borishlaringiz uchun like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Ushbu ekranizda ko'rib turgan kombay so'ragan obunachilarimiz bor ekan. Kombay holati yaxshi, hamma tarafi 100% deyapti, dokumentlari bor. Narxi 100 000 so'mni. Murojaat uchun ekranizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil: Fayzobod. Aziz do'stlar, navbatdagi traktor MTZ80. Traktor holati yaxshi, hamma tarafi 100%, akkumulyatorlar yangi qo'yilgan, bir kalta zavodi bo'ladi. 4 ta balon ham yangi qo'yilgan, narxi 70 000 so'mni aytilish. Murojaat uchun ekranizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil: Qabadiyon. Xo'p aziz do'stlar, navbatdagi traktor MTZ82 so'ragan akalarimizga marhamat. Traktor holati yaxshi deyapti, biron aybi yo'q. Narxi 70 000 so'mni aytilish. Qo'shimcha ma'lumot olishlaringiz uchun ekranizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil: Zafarobod. Do'stlar, navbatdagi traktor ham MTZ82, ishlab chiqarilgan yili yozilmagan. Narxi 42 000 so'm deyilib aytilish. Holati yaxshi, balonlar ham yaxshi holatda. Murojaat uchun telefon nomerlar ekranizda. Manzil: Hisor. Xo'p aziz do'stlar, davom etadigan bo'lsak, traktor MTZ82. Traktor holati yaxshi, narxi 56 000 so'mni. Murojaat uchun telefon nomerlar ekranizda. Traktor egasi iltimos qilib, konkretni oladiganlar telefon qilingizlar. Manzil: Kolyab. Traktor MTZ82 ishlab chiqarilgan yili yozilmabdi do'stlar. Traktor holati yaxshi, biron aybi yo'q deb, hamma tarafi 100% ishlaydi. Almashish variantlari ham bor do'stlar, uy shaharda bo'lishi kerak ekan. Narxi 175 000 so'mni.
Murojaat uchun ekranizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Manzil Dushanbe. Telechka so'ragan obunachilarimizga marhamat. Narxi 15 ming somoni deyilib, holati yaxshi. Murojaat uchun ekranizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Yavan. Navbatdagi traktor T28, traktor holati 100% deya, biron aybi yo'q, hamma tarafi yaxshi ishlaydi. Olasangiz ishga tayyor. Narxi 37 ming somoni aytilish. Murojaat uchun ekranizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Rudaki. Minu traktor so'ragan akalarimizga marhamat. 304 traktor holati zo'r, hamma tarafi yaxshi ishlaydi do'stlar, biron aybi yo'q. Narxi 45 ming somon deyilyapti. Murojaat uchun telefon nomerlar ekranizda. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Manzil Tursinzoda. Aziz do'stlar, telechka sotiladi. Telechka holati yaxshi, narxi 12 ming somoni. Qolgan ma'lumotlar telefon orqali olishlaringiz mumkin. Telefon nomerlar ekranizda. Manzil Penjekent. Gurzovoy zil so'ragan akalarimizga marhamat. 1990 yil ishlab chiqarilgan, mashina holati yaxshi. Narxi 18 ming somon deyilyapti. Surishni sotiladi. Murojaat uchun telefon nomerlar ekranizda. Manzil Dushanbe. Honda Porter 2-chi pozitsiya 2004 ishlab chiqarilgan, narxi 65 ming somoni. Holati zo'r, murojaat uchun telefon nomerlar ekranizda. Shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Istaravshan. Navbatdagi Gurzovoy Kia 1998 ishlab chiqarilgan, narxi 21 ming somon deyilyapti, zapchaslari ham bor ekan. Murojaat uchun ekranizda ko'rib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilib, yanada yaxshiroq ma'lumot olishingiz mumkin. Manzil Dushanbe. Gurzovoy Honda Porter 2002 ishlab chiqarilgan, mashina holati zo'r, akkumulyator, balonlar yangi qo'yilgan. Narxi 48 ming somoni. Qo'shimcha ma'lumot uchun telefon nomerlar ekranizda. Shu raqamlarga murojaat qilishlaringiz mumkin. Manzil Vag'ish.